Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar. Audi спорткар mashinamiz. Yaqinda bunga katalizator qo'yib bergandik. Yaqinda ham ancha bo'lgan, короче. Kimdir katalizatorni olib tashlab, o'rniga прямоток lar qo'yib, manimcha, пламегаситель qo'yib tashlashgan bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz, qani. Xo'sh. NMZ ni ishi bu. NMZ пламегаситель qo'yib tashlagan, katalizatorni olib tashladi. Buni o'rniga yana katalizator qo'yishimiz kerak. Chunki bu zaharli hidlar chiqarib, tutunlar chiqarib, moy yeyishi boshlangan. Katalizator bilan bunaqa mashinalarda katalizatorni olib tashlash xato bo'ladi. O'zi qanaqa mashina bo'lsa ham katalizatorlarni olib tashlash xato bo'ladi, akalar. Bularga mana shu katalizatordan ikkita tushadi endi, ikkita katalizator qo'yib beramiz. Подписка, лайк, отметка sidan chiqmasin. Любой mashinani katalizatorlarni remont qilib berish, переделка qilib berish yoki установка qilib berish yoki yangi yoki рабочий yoki xomashyo. Подписка, лайк, отметка sidan chiqmasin. Olinmaslik aloqaga chiqinglar. Chilonzor 10-kvartal, ekranlarda telefon raqamlar bor. Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar. Audi спорткар mashinamiz. Yaqinda bunga katalizator qo'yib bergandik. Yaqinda ham ancha bo'lgan, короче. Kimdir katalizatorni olib tashlab, o'rniga прямоток lar qo'yib, manimcha, пламегаситель qo'yib tashlashgan bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz, qani. Xo'sh. NMZ ni ishi bu. NMZ пламегаситель qo'yib tashlagan, katalizatorni olib tashladi. Buni o'rniga yana katalizator qo'yishimiz kerak. Chunki bu zaharli hidlar chiqarib, tutunlar chiqarib, moy yeyishi boshlangan. Katalizator bilan bunaqa mashinalarda katalizatorni olib tashlash xato bo'ladi. O'zi qanaqa mashina bo'lsa ham katalizatorlarni olib tashlash xato bo'ladi, akalar. Bularga mana shu katalizatordan ikkita tushadi endi, ikkita katalizator qo'yib beramiz. Подписка, лайк, отметка sidan chiqmasin. Любой mashinani katalizatorlarni remont qilib berish, переделка qilib berish yoki установка qilib berish yoki yangi yoki рабочий yoki xomashyo. Подписка, лайк, отметка sidan chiqmasin. Olinmaslik aloqaga chiqinglar. Chilonzor 10-kvartal, ekranlarda telefon raqamlar bor.